بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من مبارك كندا أولا أولوغلارنزنا خاصة حضرة نواينا إسلام أزاد شريفنا حياتلارنا إيجادلارنا سلاري يتكزش muhiyatini anglatish haqida inshaalloh suhbat qilmoqchimiz. Suhbatni boshida hazratni ruhlarini shod qilish uchun tilovati Qur'on bilan ibtido qilamiz. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في الزجاجة كأنها كوكب دري توقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. رب ورب آيه كريمة لنا حاصل بمن صبر المستجاب. أولا جلالمز رسول محترم صلى الله عليه وسلم حضرت لن روح فقرية أصحاب كرام برش أولياء الله خاصة حضرت نوائي رحمة الله عليه حضرت لن روح فقرية يتكذب قبر لن منورة إلى جنة تيجي مقام لن سربلن ديلة وزاد مبارك كفر دوز جنة لن نسيب إلى جيسان روح لن شاد إلى جيسان وصلى الله تعالى خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه.
Azizler, bugünkü sohbetimiz Cenab-ı Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı Uzkuru mehasine mevtakum Utkenlerini, faziletlerini esler, ularını zikir kılıyorlar degen hadisi şeriflerine muafır ve aynı fayette ve şahitlerimiz Uluğlar eslengen cöyde Allah'ın rahmetleri nazil buladı, Allah'ın rahmetleri yağladı degen bir yakşı sözlerine binaen mana bu kullarda Hz. Navoiyni 575 yilliklari arafasi shunday muborak kullarda bu zotni eslab, bu zotni xalqimizga qanday ulug' zot ekanliklarini Alloh rasulini sevuvchi, Allohga muhabbat qiluvchi avliyoullohlardan biri ekanliklarini tanitib, bu zotni ruhlarini shod qilish maqsadi. Ayni paytda xalqimizga haqiqiy bu zotlarni ma'rifatini yetkazish va baqadir imkon vaqtimiz ko'targuncha, bizni ilmimiz ko'targuncha sizlarga bu haqda bir to'liq ma'lumot berishga biz niyat qildik. Alloh taolo bu niyatimizni xolis bo'lishligini nasib aylasin. Azizlar, mustaqilligimizdan so'ng butun tariximiz, avvalo dini mubinimizni o'rganishlik oliy darajada bo'ldi. Qur'oni Karim, Allohning kitobi bir necha marotaba mana tafsir bo'ldi, tarjima bo'ldi. Janob payg'ambar rasululloh sollallohu hadis muboraklari mana ayniqsa oltin silsila majmuasida bir chiroyli tarjima bo'lyapti. Hadislar, Hazrati Imom Azam haqlarida kitoblar alhamdulillah kundan kunga ziyoda bo'lib xalqimizga yetib boryapti. Xususan tasavvuf ilmi, tasavvuf tariqat haqidagi ilmimiz ham kundan kunga oshib boryapti. Bu sohada muhtaram ustozimiz Alloma marhum Muhammad Sodiq shayx hazratlarini xizmatlari juda katta bo'ldi. Tasavvuf haqidagi tasavvuf kitobida bu tasavvuf nima ekanligini, ruhiy tarbiya nima ekanligini, mana ruhiy tarbiya kitoblarida ham bu ruhiy tarbiya İslom dinini ruhi ekanligini, javhari ekanligi haqida juda mukammal, chiroyli ma'lumotlarni berdilar. Endi xalqimiz o'tmish mumtoz adabiyotimizni, ayniqsa xususan Hazrati Navoiyni tushunish borasida hali ilk qadamlarni mustaqilligimizdan keyin ilk tasavvurlarga ega bo'lyapti. Shu ma'noda biz shu ma'rifatni oshirish uchun avvalo bugungi suhbatimizni Navoiy shunoslik va Navoiyni anglash haqida olib bormoqchimizki, Navoiyni anglash bu insonni qalbini, ruhini poklaydi. Alloh taolo Qur'oni Karimda qad aflaha man zakkaha, kimki o'zini nafsini poklasa najot topadi degan oyai karimaga muvofiq ijod qilgan Hazrati Navoiy. Ya'ni bu İslam dinini ruhi, İslam dinini qalbi bu tasavvuf. Janob payg'ambar aleyhissalotu vasallamni ibda bi nafsik, o'zingdan boshlagin degan hadislarga muvofiq mashoyixlarimiz, ulug'larimiz, avliyoullohlarimiz avvalo inson o'zini qalbini poklash kerak. Bunga endi hadislar juda ko'p. Payg'ambar aleyhissalotu vasallamdan mana Imom Buxoriy rivoyat qilgan hadislar mana shu asosda ijod qilganlar. Mana shu asosda buni yetkazish uchun badiiy imkoniyatlar, badiiy vositalardan foydalanganlar. Bunga ham sabablar bor ekanligini bilamiz. Undan avval biz o'sha Navoiy shunoslikka xizmat qilgan urug'larimizni ham eslashimiz kerak. Mana o'sha mustabid davrda juda qiyin bo'lgan u paytda Navoiyni ijodini olib chiqish, xalqqa tanishtirish bu jasorat bo'lgan. O'sha paytda mana Navoiy shunoslar, katta olimlar katta xizmatlar qilishgan. Imkoniyatlari bor darajada qisqartirib bo'lsa ham, asosiy joylarini olib tashlash bo'lsa ham, lekin qanday qilib bo'lsa ham Navoiyni yetkazishga harakat qilishgan. Xususan birinchi navbatda mana juda katta xizmat qilgan Porsoxon Shamsiyev domla. Bu kishi Buxoro madrasalarida tahsil ko'rgan juda zabardast olim bo'lganlar. Shuning uchun mana Hamsani
tanqidiy matnini to'liq yetkazganlar. Mana 60-yillarda shu to'liq chiqqan. Bu jasorat bo'lgan. Azoinul Maoniy. Mana Boburnoma bu kitoblarni o'qishni o'zi oson bo'lmagan o'sha davrda. Chunki qadag'on yillarida ulamolarimiz kamayib ketgan. Deyarli kam qolgan. Alloh taolaning marhamati bilan, Allohning inoyati bilan shu Hazrat Navoiyni rahmatullohi alayh kabi ulug' zotni asarlarini bu kishiga nasib qilgan, bu kishi mana Kiril alifbosiga tabdil qilganlar. Bu juda katta ish bo'lgan. Solih Muttalibov degan juda katta olim bo'lganlar. Bu kishi ham o'sha madrasa ko'rgan olimlardan bo'lganlar. Va yana ko'p navoiyshunos olimlarimiz va qadr imkon harakat qilishganki yetkazib berishlikka. Xalqqa masalan qaysi jihatlarni, axloqiy jihatlarini, tarbiyaviy jihatlarini bu ham juda muhim edi. Mana shu jihatlarni yetkazib berishdi, ularni Alloh taolo o'z rahmatiga olsin. Endi mustaqilligimizdan keyin mana to'liq nashr bo'lib, mana yaqinda yurtdoshimizning tashabbuslari bilan 10 tomligi mukammal nashr o'quvchilarga qo'liga yetib bordi. Endi bu yerda bizni hozir suhbatimizdan masala shuki, Navoiyni anglash oson ish emas. Buning uchun nima qilishimiz kerak? Nimalarga e'tibor berishimiz kerak? Avvalo Hazrat Navoiy rahmatullohi alayh nihoyatda katta ulamo bo'lganlar. Tasavvufni umman Navoiy hazratlarini ijodlarini anglash uchun birinchi navbatda shariati islomiyani, Qur'oni Karimni, hadisi nabaviyni bilish shart. Bo'lmasa anglab bo'lmaydi. Qur'onni bilish, hadis muboraklarni bilish, arab tilini bilish, balog'at ilmini bilish, fors tilini bilish, avliyoullohlarimizning manoqiblarini bilishlik, siyratlar, islom tarixini bilishlik bu juda muhim. Bu siz mumkin emas. Mumkin emas. Undan tashqari mana Nabatul Unsda Abdurrahmon Jomiy ham keltiradilar. Navoiy hazratlari Nasoiy muhabbatni boshida muqaddimasida aytadilarki, bu yo'l, ya'ni bu majoz yo'lini ifoda qilib turib, al-majazu qantaratul haqiqa degan shior bu. Ya'ni majoz haqiqat ko'prigidir degan shiorda bo'lishgan. Nima uchun majoz qo'llangan? Buni mana yosh navoiyshunos ukalarimiz, olimlar o'zlarini Navoiyning kitob paylar, Navoiy kitoblarida juda chiroyli berganlar. Majoz bilan berish bu ilmihol maqom ekanligi. Buni oddiy kitobxon, oddiy musulmon hali tushuna olmaydi. Buni majoz bilan berishlik o'sha darajaga ko'tarilsagina buni anglaydi degan ma'noda. Hamma bila olmaydi, hamma mahrom bo'la olmaydi uchun. Uning uchun riyozat chekish kerak. Hazrat Navoiyning o'zlarining baytlari bor-ku. Seni topmoq basi mushkul, vale topmaslik oson kim? Erur paydoligin pinhon, vale pinhonligin paydo. Bu Parvardigora seni muhabbat qilib, senga yetishish, oxiratda jannatda seni ko'rish uchun bunga riyozat kerak. Basi mushkul. Vale topmaslik oson kim? Agar harakat qilmasa, muhabbat bo'lmasa, topa olmaydi. Alloh o'zining jamolingi musharraf bo'lish uchun riyozat chekish kerak-a. Erur paydoligin pinhon. Seni bu dunyoda ko'rib bo'lmaydi. Ha? Laysa kamislihi shay'un wa huwa as-samiul basir. Ha, voy kalimasiga. Seni bu dunyoda ko'rib bu narsaga o'xshatib bo'lmaydi. Vali pinhonligin paydo. Seni san'ating seni yaratgan bu jamodat va maxluqot va koinotning hammasi seni borligingga dalolat qilib turibdi deb o'sha shunga majozga ishora qilyaptilar-da. Ya'ni mashaqqat bilan, riyozat bilan erishiladi bu narsaga degan baytlari ham bunga misol. Shuning uchun biz avvalo o'quvchilarimizga xususan Navoiyga muhib bo'lgan Navoiy hazratlarini rahmatullohi alayhini ga muhabbat qo'yib, bu kishini ijodlarini anglayman degan kishilarga birinchi navbatda Qur'oni Karimni, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hadis muboraklarini, shariatni o'rganishni tavsiya qilardik. Usiz mumkin emas. Usiz mutlaqo mumkin emas. Chunki Qur'on asosida, shariat asosida o'zlari aytadilar, Hazrat Navoiy aytadilarki, "Meni aksar avqotim tafosir va ahodis mutolaasi bilan o'tardi. Ko'nglimga jazba hosil bo'lib, Allohga muhabbat shiddatlanib kelganda azallar yozardim." Bu nima degani? Demak, o'sha
Qur'ondan, hadisdan ruhlanib, ilhomlanib, o'zlariga berilgan alohida Alloh taoloning bir xos bir ilmi bu qaddasallohu sirrahu deb qo'yamiz va bu sir bu. Tasavvuf, tariqat, bu sir, qalbdagi sir. Bu qalbdagi sirni mana shunday majoz tariqasi bilan ado etganliklarini aytadilar. Demak, biz bugungi kunda Qur'onni, hadisni, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hayotlarini, islom tarixini o'rganganimizdan keyin, undan keyin tasavvufni, tariqatni, Navoiy ijodlarini ana undan keyin o'rganishni boshlashimiz kerak. Bo'lmasa tushuna olmaymiz, majozni bila olmaymiz. Shu ma'noda Azonxon kitobida ham juda chiroyli aytgansizlar. Shu mana shu fikrimni qo'llagan yoki mana shu fikrimni bir tasdiqlagan, quvvatlagan holatdagi fikrlaringizni aytsangiz. Rahmat ustoz. Haqiqatan Hazrat Navoiy rahmatullohi alayhi ijodlarini o'rganish uchun u kishining davrlariga qaytishimiz kerak. U kishi o'rgangan ilmlarni o'rganishimiz kerak. U kishi o'qigan asarlardan bahavar bo'lishimiz kerak. Chunki u kishi ana o'sha asarlar, ana o'sha bilimlar asosida ijod qilganlar. Boya bir gapni ajoyib ta'kidladingiz. Qur'oni Karimni o'rganmay turib, hadis sharifni o'rganmay turib, Hazrat Navoiy istilohlarini, ijodlarini tushunib bo'lmaydi. Xuddi mana shu ma'noda Mustalahat al-Mutasawwif degan bir ilmiy maqola bor ekan. Tasavvuf ilmini istilohlari degan. O'shunda haligi bu kitobda ham Navoiydan chiqqan Navoiy kitobida ham muqaddimada berilganda ahlohol kishilar boshqa ahlohol bo'lmagan kishilar ahlohollarni holatidan xabardor bo'lishlaridan rashk qilib istilohlarni ishlatishga ruju qo'yganlar. Ikkinchi jihatdan debdim, ular oddiy gaplardan qoniqmagan. Ularning ichki holatlarini, qalbdagi kechinmalarini, jazmalarini oddiy lug'atlar ifoda etolmagan. Shuning uchun ular majoz yo'lidan ana shunaqa adabiy uslubda bayon qilishga o'tganlar. Shu bilan birga istilohlarni bo'lgan ekan. Istilohlarni bir necha qismga bo'lingan ekan tasavvuf istilohlari. Ulardan bir ba'zilari o'sha safar, rihlat, haj, suluk, solih kabi ma'nolarda bo'lib, bular tariqatga tegishli nimalar bo'ladi, istilohlar hisoblanadi. Ikkinchi turlari tasavvufiy tajribalarga tegishli istilohlar bo'ladi. Ular tajriba, tush, g'alaba, hazayon, xavotir, vorid kabi istilohlar bo'ladi. Undan keyingisi mazhabga doir, tasavvufiy mazhabga doir istilohlar bo'ladi. Ular ihson, iroda, hozirlik, fayz, jazba, viloyat, haqiqatul haqoiq kabi nomlar bilan atalgan. Murid, qutb kabi. Keyin holat va maqomatlarni istilohlar bor ekan. Ular tavba, vara, zuhd, faqr, sabr, tavakkul, rizo kabi maqomlarni ham tasavvuf istilohlari deyilar ekan. Tasavvuf istilohlarini birinchi o'rinda Qur'ondan olingan deydi. Birinchisi zikr, sir, qalb, tajalli, istimto, istiqomat, istivo, istimo, istifo, ixlos, riyo, rido, xulq, ilm, nafs, mutmainna, sakina, tavba, da'vat, yaqin kabi nur, haq kabi istilohlar Qur'on Karimdan olingan. Hadis sharifdan olingan istilohlar jalol, xidr, xavf, ahli zikr, rido, abdol, avtod, g'aus, mujabo, muqobo kabi istilohlar bular hadis shariflardan olingan. Undan keyin nahv ilmidan olingan istilohlar bor debdi. Ma'rifat, ism, hol, ma'rifat, vohid, jam' misol kabi. Undan keyin tavhid ilmiga doir istilohlar, aql, adl, araz, javhar, zot, surat kabi. Undan keyin falsafiy istilohlar, aql, nafs, his, hayuli, birinchi avval hayulo, birinchi aql va faiz, nafs, kulliya va hokazo deb aytibdi. Demak, yuqorida aytganingizdek ustoz, mana shu ilmlarni, ya'ni Qur'on ilmlari, hadis ilmlari, nahv, arab tili ilmlari va tavhid aqida ilmlari va falsafiy ilmlarni o'rganmay turib, demak, Hazrat Navoiyning ijodlarini
o'rganish muhim hisoblanadi. Yana bir narsani ta'kidlashimiz kerak. Bu aniq qilib qo'yishimiz kerak-da, o'quvchilar Navoiyga, masalan, Navoiy shunoslarimizga ham, Navoiyga muxlis bo'lganlarimiz hammamiz alayhi rahmoni yaxshi ko'rib, bu kishining ijodini to'g'ri anglamoqchi bo'lganlarimiz har birimiz bilishimiz kerakki, Hazrat Navoiy ahli sunna va jamoa e'tiqodida Imom Maturidiy nihoyatda mana nizom muhabbati ko'klarga ko'tarildilar va Naqshbandiy tariqatda bo'lganlar. Hanafiy mazhabda. Hanafiy mazhabda Imom Azam rahmatullohining mazhablari boshlab bergan mazhablarda aniq bo'lganlar. Mana Sirojul Muslimiyinda bu aniq bayonot o'zingizlar juda chiroyli sharhlagansizlar. Bu yerda bayon qilingan. Shuni yaxshi bilish kerak. Endi ba'zi bir gaplarni ham eshitib qolamiz Vahdatul Vujud haqida. Hazrat Navoiy Vahdatul Vujudda bo'lmaganlar. U o'sha paytdagi uni tanqid qilgan joylari bor Nasoiy muhabbatda. Buni u kishiga nisbat berib, bunga bizi juda ko'p dalillarimiz bor. Avvalo, Hazrat Navoiyni o'zi ishqi ilohiy u kishini asosiy ishqlarini javhari bu Allohga bo'lgan muhabbat. Bunga isbotimiz qaysi? Mana lisonda tayyorda aytadilarki, "Mosivalloh xotirindan sal qil, anda zikringni huzuriga qalb qil." Ha? Parvardigoro, o'zingdan boshqa mosivalloh xotirindan sal qil. O'zingdan boshqa hamma narsani o'chirib tasha. Ha? Xotirimdan, qalbimdan. Anda zikringni huzuriga qalb qil. Faqat zikringni tilim bilan aytmay, balki huzuri qalb qil. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Shu oyat. Ha? Qalb olam olish kerak. Mana shuni aytyaptilar. Mana buni yaxshi tushun. Yana bir mana qarang, bir yana bir bayt bor ekan. Ey Navoiy, soli kirsang, haq vujudin bil vujud, mosivallohni adam vallohu alam bisawob. Mashalloh. Ey Navoiy, haqiqiy solik bo'ladigan bo'lsang, ha? Haq vujudi, vojibul vujud Alloh. Mosivallohni adam, qolgani hammasi foniy. Ana farsiy taxallusdori foniy. Hammasi o'tgan. Vallohu alam bis-savob. Alloh biladi buni. Mana bu juda ham katta yana u kishini tavhidga bergan baholarni qarang. U kishi ahli tavhid bo'lganlar. Hech qanday shirk bo'lmagan. Ba'zi bir haligi ahli zohirlar u kishini sherik unday bunday degan gaplarni aytishadi. Uni tushunmaslikdan majozni balo bor, tushunmaslik. Qarang nima deyaptilar. Nuqtai tavhidni bilgan qila olmas bayon, kim bayon qildim desa bilginki qilmaydir bilib deyaptilar. Bu tavhid Allohni siri shundayki bu. Bu Allohni o'zi biladigan narsa. Allohni zotini bilib bo'lmaydi. Bu agar vahdatul vujud desa bilib bo'ladi deydilar. Bu yetib bo'ladi deyapti. Yana bir Layli va Majnun dostonida aytadilarki, bu juda katta bizga ibrat bo'ladi. O'sha Navoiy hazratlariga rahmatullohi alayhi tuhmat qilayotganlar ehtiyot bo'lsinlar. Bilmasdan, ayniqsa ahli zohirlar chala bu narsani o'rganganlar, shunaqa vahdatul vujud haqidagi so'zlarni tanqid qilganlar. Masalan, Mansur Hallojni bu o'sha sirni hol sirini qol bilan aytib qo'yib xato qildi u kishi deydi. Bu hol oshiqga anga komravo bo'lg'ay, oshiqlik anga harom bo'lg'ay deydilar. Bu dunyoda kim yetdim desa, oshiqlik anga harom bo'lg'ay. Davlati vasl iltimosi ne hikoyat turmagan. Bu kiyoding birla jon bersam kifoyat turmagan. Qay berdi? Bu dunyoda yetdim deyishlik ne hikoyat turmagan. La ilaha illalloh bilan jon bersam kifoyat turmagan. Mana dalillar juda ko'p bunga. Shuning uchun bilmasdan turib, ba'zi bir nimalarni tushunmasdan turib, mana hozir juda hazon yaxshi aytdingiz istiloh haqida. Mana hozir ba'zi bir endi avomni ichida yoki o'sha paytdagi endi shunday sharhlashga majbur bo'lishgan endi o'sha olimlarimiz. Ularni endi shu imkoniyatlarini albatta biz ularni ayblamoqchi emasmiz. Lekin endi unday aytmaslik kerak. Ko'pincha mumtoz adabiyotimiz haqida aytsa, o'sha mumtoz ulug'larimiz, Nizomiy Ganjaviy bo'ladimi, Xisroviy Dehlaviymi, Lutfiymi yoki Hazrat Navoiy
rahmatullahi aleyhi bolalarim bu zotlarni eslasa, shu kitoblarni o'qib, zohiriy ma'nosini olib, ular aytishadiki, bir juda mayparast bo'lganlar, Hazrat Navoiy, may ichganlar va bir qizni ishqida shu kecha kunduz, hatto kitoblarga shu rasmlarni ham chizib qo'yishadi. Mutlaqo mumkin bunday emas. Ba'zi g'azallarini ya surat berayotganda kuyib qildi. O'sha nihoyatda g'aliz xatoki, u kishining majoz haqiqiy Allohning ishiga aytgan baytlariga ayol kishining suratini qo'yishadi. Berish mumkin emas. Katta xato. Shu yerda bitta nima chiqib qoldi. Shu nimaga masalan o'sha mayna o'sha qosh, yuz, ko'z, lisan zohirda ayol kishining sifatiga o'xshagan narsalarni nima uchun shu ilohiy ishqni ifodasiga ishlatishgan? Ishlatmasa bo'lardi yo'q. Bo'lardi. Bu sizlarni ifodasiga nima kerak bo'lgan? Ahzorlar shuni aytadi. Bu sarah solida qilyapti. Desa bir nuqta bor ekanda. Bu asli adabiyotdan kelib chiqqan ekan. Adabiyotda ilgaridan hamma arab adabiyotidan boshqa adabiyotlarga hozir ham shunaqa bo'lib ketdi. Asosiy maqtaladigan narsa mayl bilan ayol bo'ladi. Shunday. Bu mushtara ko'tarib chiqib, bu g'oyani ko'tarib chiqqanlar birinchi o'rin. Haqiqiy inson mas bo'lishi kerak bo'lgan narsa ma'lum emas. Ishq bo'ladi, ishq ilohi bo'ladi, Allohning muhabbati bo'ladi, zikr bo'ladi. Sizlar aytayotgan qosh ko'zlar emas, aslida oshiq bo'lish kerak bo'lgan narsalar. U aslida mana bu narsalar bo'lish kerak edi deb talqin qilish uchun adabiyotda tarqalgan so'zlarni olib, ularni boshqa tomonga yo'naltirish uchun qilingan ekan. O'sha narsani, o'sha haqiqiy may, endi may lazzatni majoziku lazzat masalan mas qarang mana shu gapingizga isbot qiling hayratul abrorda nima debdi mana bo'ldi ochiq bayon bo'ladi soqi o'lib men may iymon ketur jismima iymon mayidin jon ketur quyma bugun jonimma davron mayi jonim ol og'zimga quy iymon mayi mana sizni so'zingizga isbot ey soqi ya'ni pirlarga aytyaptilar ustozlarga aytyaptilar. Soqi o'lib men, o'lib qoldim men. Mayi iymon ketur deyaptilar. Chunki iymon yo'q jasad u o'lik jasad, ha? O'lik jasad iymon mana insonda buni mana hazrat juda chiroyli yozganlar, buni sharh qilib yozganlar, inson ikkita narsadan iborat, ha? Ruh va jasad. Ruh tuproqqa qaytib ketadi, jasad barhayot, ruh barhayot, ruh. Alloh taolo o'zi kirgizgan va nafaqtu fihi min ruhi shu oyat. Endi inson bu yerda qarang nima bo'lyapti? Agar unda iymon mayi bo'lmasa, iymon lazzati bo'lmasa, u o'lik deyaptilar. Men o'libman deyaptilar. Ketur shuni. Jismimga iymon mayidan jon ketur. Iymon mayi deyaptilar-a? Mana har aytganingizdek, bu may haqiqiy lazzat, haqiqiy iymon mayida, u mas qiladigan narsada emas deyaptilar-a? O'shani burib olish uchun chiqarishgan ekan. Ha, shuni bilasiz. Haliga usulohoka vodiman, avomazdoman degan hadis bor. Ilgari jahiliyat davrida shior bo'lgan ekan. Seni birodaring zor bo'lsa, ya'ni shu yordam berasan shunga. Mazlum bo'lsa. Shu hadis tushgan endi jahiliyat davrida shior bo'lib, kim bo'lsa ham o'zining qarindoshiga yordam berar. Deyanlar, keyin bir kun payg'ambarlar sallam o'tirib turib, xuddi shu gapni aytgan ekan. Birodaring zolim bo'lsa ham, mazlum bo'lsa ham yordam ber desa, sahobalarga g'alati tuyuldi. G'alati, bu avvalgi jahiliyat davrida. U bo'pti mazlumga, hop tushundik. Biz zolimga nima yordam beramiz desa, zulmdan to'xtatdi. O'shanda jahil odamlarning og'zidagi gapni olib, buni boshqa ma'noga burish bo'ldi. Ijobiy ma'noda. Bunoq ilgaridan adabiyotda maydona ayol maqtangani uchun o'sha so'zlarni olib turib odamlarni bu yoqqa burish kerak. Yana qarang mana hozir ulamolar ko'ryapsiz mana hozir bu 21-chi asr juda murakkab bo'ldi. O'sha Navoiy hazratlarining mana shu masalalarini aytish kerak. Bu o'sha Qur'onga, hadisga to'liq mos keladi. Hech ham shariatdan chiqcha emas yoki boshqa emas. Bu faqat ta'sirchanligini oshirish uchun, badiiyatda shu ta'sirchanligini oshirish uchun
nima qilinadi? Shu ma'noda hozir aytganingizdek, mana 21-asrda fiqhul voqi deyapti. Voqini bilib turib, shunga nima qilish? Masalan, hozir islomni bir jangari odamlarga rahmsiz qilib ko'rsatyaptilar. Johillar. Endi olimlarchi, hamma olimlar, dunyodagi olimlar va o'zimizning olimlarimiz yo'q, buni Alloh taolo payg'ambarimizni va ashoblardan ki illa rahmatan lil olamin, siz rahmat bo'lib kelgansiz-a. Maqomul axloqlarni itmomiga yetkazish uchun kelgansiz degan hadislar bilan yo'q. Islom rahmat, tinchlik, muhabbat, bir-birlaringizni yaxshi ko'rmaguningizcha, mo'min bo'lmaysizlar. Mo'min bo'lmaguningizcha jannatga kira olmaysiz degan hadislarni aytib, xuddi shunga muvofiq o'sha naqangi tasavvurlarni chiqarib tashlashlik uchun mana qo'lda. Endi bu hozir ham masalan o'sha may, boshqa johillik, boshqa holatlarni nima qilish uchun yo'q, haqiqiy lazzat u harom mayda emas. Mana bu iymon mayda deyish bilan aytyaptilarki, buni o'ziga xos bir nuqtadan bo'lgan kishida, ya'ni qalbi zavq salim bo'lgan kishi uni anglab oladi. Ammo tushunmasa qiyin. Hazrat Navoiy may haqida haqiqiy bu Alibek Rustamiy domla Alloh rahmat qilsin. Shuni eslashimiz kerak. Bu kishi juda ajoyib yaratgan ekanlar. Suvali sharob, ma'naviy sharob deb ikkiga bo'libdilar. Shu yerda ajoyib gap aytibdilar. Suvali sharob ana shunaqa ichimlik. Odamlar oz maydasi tushunadigan maskuruvchi narsalarni Hazrat Navoiy qandoq ta'riflagan o'zi. Mana shu joydan u kishini istilohlari ma'naviy may haqida ekanini tushunamiz deydi. Hayratlarda bor. Ulki ichib bodani palvonadan mast chiqar ko'yga ko'yiga xumxonadan. Mangla yekim tomg'a tegib qon bo'lib boshi dardastori parishon bo'lib erga qilib hamla yomon itkanda qaysi yomon it qopog'on itkanda. Ya'ni ichib mast bo'lib yurgan odamni Hazrat Navoiy o'zlari qopog'on itga o'xshab odamlarga hujum qiladigan hayvonga aylanib qoladi deyaptilar. Shu madrasalarida mana nimada keladi? Makonul axloqda. Madrasa qurdirganlar Ixlosiya madrasasini Hazrat Navoiy. Shu yerda bir yosh yigit shu qandaydir nafsiga berilib o'sha bekitib xonasida hujrada may ichgan ekan. Shuni eshitib qolib Hazrat Navoiy shu talabani haydab madrasadan. Shuni tuprog'ini to'rgaz olib chiqib tashlaydilar. Degan ekanlar. Shunday degan odam, shunday qilgan ulug' zot bu mayni mumkin emas bu. Bu harom narsani hech ham targ'ib qilishlari mumkin. Undan tashqari mana yana bitta baytlar bor, juda go'zal. May birla yuzing tum-tum ahmarmu ekan oyo, yosh o'la aro bir-bir ahgarmu ekan oyo. Zohirni qarasangiz, may birla yuzing tum-tum ahmarmu ekan oyo. Shu may ichib qizarib ketding, mana mas odam ichsa qizarib ketadi. Yosh o'la aro bir-bir ahgar yoki yonib qizarib cho'q bo'lib ketadi-ku. Bu yerda boshqa narsa bu. Bu qalb. Iymon qalbda bo'ladi. Qalb yurak kip qizil bo'ladi. Tashbih qilyaptilar. Tajohil orifa bilasizlar. Ya'ni bilib turib bilmaslikka olishlik. Bu qalbni o'zini ma'nosidan boshqa hali badiiy ifodami bu? Ya'ni sen yurak nimaga qizilsan sen deyaptilar. Endi bu Alloh yaratgan, lekin bu yerda shoirona bir nima bor-da? Tajohil orifa. Sen nimaga qizilsan? Qizilsan. Mayib Allohni muhabbatini ishqini ichibmi? Ha? Yo kuyib Allohni muhabbatni kechalari uxlamasdan yonib ketdingmi? Shu ola ahgar bo'lib cho'g'ib ketding. Ko'rdingizmi? Bu yerda hech bunaqa zohiriy mayinni aloqasi yo'q bu narsani. Bu narsalarni biz xalqimizga tushuntirishimiz yoki soch mana. Soch. Bor-ku. Bayt bor, soch sari. Mashhur bayt bor. Husni ortar yuzda zulfin anbar afshon aylagach. Shamr avshabroq bo'lur, torim parishon aylagach. Nima bu? Soch bilasizlarmi sirni istilohi bu. Sir.
Alloh taoloning siri bilib bo'lmaydi. Olimul g'oyb va shahada. Biz qancha ilm o'rgansak ham, mana hozir dunyoviy kompyuter, boshqa hamma ilmlar faqat bu shahoda olamini Imom G'azzoliy hayotda aytadilar. Inson shahoda olamini bila oladi. Alloh yaratgan narsalar haqida tafakkur qilishni buyurdilar Rasululloh. Resulullohdan tafakkaru fi xalqilloh anasdan rivoyat. Va la tafakkaru filloh. Shu hadisni, ya'ni soch qopqoraligi ham sirda qopqorong bo'ladi. Allohning sirini husni ortar yuzda zul. Sani siring quyuqlashgan sari sani husni sanga yeta olmaydi men. Sani husningni bilolmayman deyaptilar, ha? Soch keyin orqasidan ko'ra orqasida bo'ladi soch. Yuzni jannatda ko'riladi. Bu dunyoning orqasi. Dunyo jannatning orqasida qorong'ilikda. Bu yoqda bo'ladi yuz, ha? Sham ravshanroq bo'lar, torin parishon edigan. Shamni to'zitib yuborsangiz, yaroshan yo'q. Ya'ni sochlar to'zib ketsa, ya'ni sir quyuqlashib ketsa, Allohga muhabbat. Bu holatlar bular. Hozir mana nima aytganlar-ku, Hikama Atoyada Sakandariyni sharhlab Hazrat juda chiroyli aytganlar. Bu maqom bor, hol bor, o'sha holatlar. Buni yetib borish uchun nima qilish kerak? Kim talab vodiysiga qo'ysang qadam, ilkinga har dam kelar 100 ming qadam. Bu talab, bu insonning qalbini ochilishligi riyozat bilan, ibodat bilan, zikr bilan bo'ladi. Mana zikr bilan bo'ladi. Mana shuni aytayaptilar. Ya'ni talab vodiysida Alloh taoloni xohlamoqchimisan? Uning uchun nafsingni yengil. Nafsni tarbiyasida Hazrat Navoiyning ijodlari ham faqat nafsdir. Masalan, dostonlarga o'tiringiz. Masalan, Farhod va Shirin. Farhod va Shirin dev bilan urushadi, Farhod. Bu nima dev? Nafs. Nafs. Mana siz bilyapsiz o'qiganingiz uchun. Nafs dev bilan urushib yeng nafsni. Mana bu yerda yana bir bayt bor-ku. Hammasiga dalillarimiz, hujjatlarimiz bor. Masalan, navoiyshunoslarimiz biz bilan bahsga kirishishlari uchun biz tayyormiz. Masalan, qarang, bo'lib nafsingga tovbi band etarsan, tushsa bo'lib nafsingga tovbi band etarsan, tushsa dushmanni, senga yo'q nafsdek dushman qila olsang, aniq qilba. Beshi shirin gazdabun qilsang, sijoatdir emas. Nafsi tin qilsang, zabun olamda yo'q, senda shujoat, bahodir yo'q. Ha? Nafs mana shuni Hazrat Navoiy nafsni qanday tarbiyalash kerak? Mana sabay sayyor 7 ta. Ha? 7 ta bilasizlar, o'sha 7 ta maqom bor, ha? Hazrat Bahodir Naqshbandda ham, ha, ma'rifatga yetishlikda biz yaqinda ustozimiz, katta ustozlarimizdan Aloddin Mansur hazratlari ham shuni aytdilarki, bu Hazrat Bahodir Naqshband aniq shariatga tushadigan, faqat buni tartiblab berganlar, ha? Ustozlar, ya'ni buni qanday tushunish uchun, oson bo'lish uchun xuddi mazhabga o'xshagan. Fiqhiy mazhab, hazrat aytganlar-ku, ruhiy mazhab, o'sha xuddi shunga o'xshagan, o'sha tartiblab berganlarki, tushunishi oson bo'lish uchun ustozlar ulug' maqomdagi arbob billohlar shuni bilishgan. Yana bir ma'noda sizlarga savolki, bugungi kunda mana o'sha istilohlar, ko'p istilohlar bor. Juda ko'p istilohlar, esimizga kelsa yana aytamiz hozir. Istilohlarni avvalo bu istilohlar mana qiyosul lug'at degan istilohlar bor, forsiy, mana tasavvufiy ilmlarda, o'zi ihyo ulumiddinda ham juda sharhlari ko'p, maqomlar, masalan, hatto o'sha samoni eshitishlik holati, masalan, maqom. Masalan, maqom ham bir oddiy musiqa emas u. To'g'rimi? Shuning uchun ijozat berganlar. Masalan, muttaqilarning imomlaridan katta imomlardan bittalari Imom G'azzoliy rahmatullohi, ha? Lekin nimaga bunga ruxsat berdilar? Bu ham oddiy narsa emas, ha? Samoda ham. Siz aytingiz, fikrlarni aytinglar, keyin sharh qilamiz. Savol deyapti. Savol. Hozir nima qilish kerak deyapti. Istilohlarni anglash uchun nima qilishimiz kerak? O'shani, shuni kitoblari bor ekan. Xo'p. Hazrat Jomiyni, Jomiyni ham kitoblari bor-ku, istilohlar haqida. Undan tashqari Iroqiyni Hazrat Navoiy aytgan ekan, Iroqiy
tasavvuf istilohlarini juda ajoyib bayon qilgan degan ekanlar. Iroqiy lamoat kitobida mana shu sharh qilganlar Hazrat Jomli. Hazrat Jomli uni sharh qilgan. Ana o'sha bizga eng Navoiyning ijodlariga eng yaqin mustalah kitob degan. Undan tashqari debdi bu yerda. Xo'p, Abu Bakr Kalobozini kitoblari bor debdi. At-ta'aruf ala mazhab al-tasawuf degan. Istilohatu sufiyya. Abdurrazzoq Qoshoniyning kitobi. Qoshoni. Mujamul kalimat as-sufiyya. Ahmad Naqshbandi Xolidiyniki. Mujamul sufiy Sa'od al-Hakimniki. Mujam al-Fadl as-sufiyya Hasan Charqoviyning kitoblari. Al-Mustalah as-sufi bayna at-tajriba va at-ta'wil. Ta'lif Muhammad Mustafa Azam. Mana shu kitoblarni tavsiya qilyapti. Bu ahli tasavvufni istilohlarini tushunish uchun ulamolar badalga murojaat qilishdi. Ustiga insholoh kashaf istilohati al-funun va ulum degan, kashaf istilohati al-ulum va funun degan ta'rifnikami. Shu bitta qaysi bitta tushlar bittasidan chiqib qoldi. Anom bilan baqo nima debdi? Desa, Ali hazratni ruhiy tarbiyaning birinchisi poklanish. Keyingisi tiklanish, keyingisi xurlanish. Birinchisi poklanish fano deydi. Poklanish tugasa fano bo'ladi. Yo'q bo'ladi. O'shani o'shani ko'pincha vaqtda vujudga qo'yarishadi. O'zining istilohdagi hali ham nomli sabab xolos. Shu. O'zingni yo'q qil deydi-yu, u o'zingni nafsingni yo'q qil. Nafsingni yo'q qil deydi. Endi boqiy billah Alloh bilan boqiy bo'lish qanaqa bo'ladi desa, Allohning huquqlari bilan sifatlanish bilan bo'ladi. O'sha nafsini yo'q qil degan ma'noda ham la ruhbaniyati fil islom degan hadislar Rasululloh sallam. Bu bir-biriga zid emas. Ya'ni Abdurahmon Jomiydan so'rashgan ekan bir kun. Masalan, nasroniylarda, rohiblarda butunlay tarki dunyo qilib, butunlay hamma narsadan voz kechib, hatto uylanmaslik, boshqa butunlay nimadan masuo bo'lishni bu bizda shunaqa fazilat seziladi desa, Hazrat Abdurahmon Jomiy, Hazrat Navoiy ustozlar aytgan ekanki, bizda bunaqa kishilarni aybli kishilar erkak hisoblashmaydi. Qarang, Hazrat bu faqat o'sha Alloh harom qilgan narsalarni nafs poklash, halollaridan lazzatlanishlik mumkin. Ya'ni butunlay tarki dunyochilik emas bu. Haromdan, asosan yomon qullardan, harom narsalardan va qalbdagi o'sha mazmum sifatlardan. Ha, Imom G'azvoli buni juda yaxshi sharhlaganlar. Shuni ham anglab o'tishimiz kerakki, bu haligi nasroniylikdagi butunlay masalan rohiblik emas, bularni ijodi unday emas ekanligini. Manlayli mazmunda oxirgi 36-mikan bandida Navoiydan gap aytgan ekanda, ey ishq g'arib kimyosan deb boshlagan ekan. Ajoyib kimyosan ham jahon namosan. Jahon namosan. Men seni kimyo dedim, nima kimyo dedim, bilasanmi? Sen tuproq o'tda kuyib, aziyat chekib, har qancha mashaqqatdan o'tib, keyin kimyo bo'ladi dedi. Kimyo bo'ladi. Jahon namosi deyishimiz sababi butun dunyoni seni orqali ko'rsa bo'ladi dedi. Deb turib, fano birinchi qisming debdi. Ya'ni o'sha kuydirish, o'zini kuydirish, haligi aytganimizdek nafsni poklash. Poklash. O'sha majoz debdi. Ammo ikkinchisi jahonni ko'rishlik sen bilan degani, ya'ni Alloh taoloni sifatlarini, xulqlarini o'zida kishi mujassam qilsa, Alloh unga malakutni och beradi. O'sha ochgani bu haqiqat bu debdi. Ishq haqiqiy shu debdi. Shu bo'ladi. O'zini poklash ishq majoziy. Majoziy bo'ladi. Ashaqa o'sha keyingi nima o'zlar aytmoqchi, boshida suhbatda boshida aytgan ko'plikdir majozga. Kishi o'zini poklamasa yomon axloqdan axloqi rabboniyga yetib olmaydi. Ashaqa xuddi mana shu maqomni hisobda keladigan maqomni ikkita baytlarda keltirganlar. G'ayri naqshidin kenul jomiyida bo'lsa zangi. Zangi. G'ayri naqshidan. G'ayri naqshidan Allohdan boshqadan chalg'itadigan. Allohdan chalg'itadigan. Allohdan boshqani o'yi qalbining kirosasini zang qilib qo'ysin. Zang qilsin. Subhon. Yo'qdir ey soqiy mayi vahdat masallik g'amzulo.
ey sofi bu vahdat maydik uni yo'qotadigan narsa yo'q. Tavhiddek. Tavhiddek. Ya'ni shunday. Tavhiddek. La ilaha illalloh deb qaytarishdek, bu qalbni qaytarishdek. O'shuning uchun solih Naqshbandiy tariqatini vazifalaridan biri la ilaha illallohni tilni to'xtatib qalbni o'zida zikr qilishdek. Endi buni qarang. Bu aniq hadisga muvofiqligi, ha? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam insonni jasadida bir parcha go'sht bor dedilar, ha? Ya agar salohiyatli toza pokiza bo'lsa pok bo'ladi, agar fasod bo'lsa butun badani jasadi fasod bo'ladi dedilar. Shu hadisga muvofiq. Bu hadislarni juda yaxshi bilganlar Hazrat Navoiy. Ikkinchi baytlarda xuddi mana shu narsa aytgan ekanlar. Ey xushul maykim, agar zarfursa bir sinvon safo. Qalbi sinirligi shart ekanda. Sinirlik bo'lish kerak. Ey xushul maykim, agar zarfursa bir sinvon safo. Jon bo'lur getinamo. Qalb butun olamni ko'rsatadigan oynaga aylanadi. Jamshidani ichganga nom. Endi uni maqomga yetkazgan Jamshid haqiqiy Jamshid o'shu. Haliga aytganlardek, inson qora aytganlardek, o'sha Jamshid boshqa jahliyat avvalgi islomdan avvalgi nimalarni olib kirish ham u Jamshid u ulug'lashmas. Emas, ya'ni u Jamshid pahlavonni ko'rasizlar sizlar haligi so'zingizda yo haqiqiy pahlavon ja mana shu degan ma'no bu o'zi tarqab ketgan uchun ekanda o'sha Jamshid va hokazolar adabiyotda tarqayotgani uchun ishq so'zini hatto Allohga nisbatan ishlatsa bo'ladimi bo'lmaydimi desa ishq o'zi odatda naqizada bo'lmaydi bo'lmaydi lekin ular ishq so'zi takrorlanavergandan keyin bunaqa ishqni to'xtatish uchun o'shini burib olishgan ekan o'zlari aytgandek ya'ni o'sha ko'pincha o'sha zohid zohid deb yoki soda shayx degan o'sha nimalarni ilgari o'sha buni ateistik deb sharhlashardi u o'sha mohiyatiga yetib bormaganlar masalan o'sha ulamolarimiz katta mashoyixlarimiz buni hazratam ko'p shu haqda yozganlar insonda bilish bo'ladi anglash bor maqsad anglash o'qishdan maqsad anglash farqotni ham hazrat Navoiy aytadilarki o'qib o'tmak, o'qib o'tmak shiori. Faqat o'qib o'tmak emas. O'qib o'tmak, o'qib o'tmak shiori. Ya'ni bilish bor, anglash bor. Mana ko'plarimiz dinimizni ham bilyapmiz, alhamdulillah. Bu ham bir kerak bu. Birinchi mana lekin buni anglamaslik yomon fojialarga olib keladi. Mana hozirgi 21-chi asrdagi johillarni dinni anglamasliklari bilan mana dinimizni qora qilib ko'rsatyapti. Ya'ni din bu terror, ha? Din bu zo'ravonlik, din qo'poruvchilik. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam hazratlari bitta mana Imom Ahmadda kelgan ekan, bitta kabutar hammomga, ha? Nimada kelgan ekan? Tabaroniyda ham bor ekan. Bitta kabutar ustilaridan aylanganda buni bolasini qaysi biriga olding? Olib borib joyiga qo'yib kelgin degan ekanlar. Endi shuni qarang. Shu hadisni qarang, Hazrat Navoiyni amaliy nimalarini, makorimul axloqni o'qinglar. Bu aniq ko'rgan zot aytibdilar. Xondamir G'iyosiddin Xondamir aytadilarki, Hazrat safarda edilar dedilar. Shu safarda u kishining juda katta chodirlari bo'lar ekan. U chodirlar juda qimmatbaho bo'ladi-da. Juda u kishi bosh vazir bo'lganlar, bu kishidagi Husayn Bayqalodan keyin bu kishida bordi bu chodir. Hech kimda juda qimmatbaho edi. U juda qimmat turadigan chodir. Saroyda ekan bu edi. Lekin safarda edilar. Shu safarda turib chodirlarni tikilgan juda katta. Shunda bir kabutar kelib qo'ndi edilar. Keyin bola ochdi. Endi nima? Tuxum qo'ydi. Tuxum qo'ydi, bularni safarlari ketadigan bo'lib qoldi Hazratim. Hamma ketyapti. Shunda haligi bitta kishiga iltimos qildilarki, sen dedilar shu musicha kabutarni hozir kabutarni musichasi esdan chiqdi lekin musicha yoki kabutarda kabutar bo'lsa kerak shu kabutarni tuxumdan chiqishini kutib turasan tuxumdan chiqib bolasi uchirma bo'lguncha turasan shu yerda senga taom yetkazib turishadi mana shu qimmatbaho chodir senga faqat shu bolasi bilan onasi uchib ketgandan keyin ketasan deydilar Yana bir hikoya keltirgan ekan. Hazrat Navoiy safarlarda chodirda namozxonani ko'chirib yurganlar masjidda. Hamma joyda masjid qurdilar. O'sha biz bilan namozdan keyin shoshib chiqib qoldilar. Namozdan keyin shoshib chiqib ketgan ekanlar. Keyin
qaytib kelganlarda so'rashdi ta'sir nega namozga shoshib ketdingiz desa naryoqda bir joyda o'tirganimda ustimga chumoli chiqqan ekan. Hozir namoz o'qiyotganda ko'zim tushib qoldi. Shuni borib o'zini inni olib qo'yib keldim deydi. Bu o'sha nimada bor? Ha? Ko'rsanglar Yosiddin siz hali o'qimadingiz deyapti. Bu o'sha o'zlarini qurdirgan masjidlarda bo'lgan. Ha, masjid safarda bo'lgan emas. Bu o'sha o'zlarining masjidlarida aytadilar, o'qiysizlar, hali buni albatta o'qinglar, juda go'zal ko'rgan odamda bu. O'sha masjidda namozni o'qib, har chiqqanlarida hamma bilan so'rashib, senga nima kerak, boshqa deyotganlar hozirgi vaqtda. Bir iltifot qilar ekanlar, lutf qilar ekanlar, bir chop chiqib ketib qoldi. Asr namozidan keyin ekan bu. Keyin hayron bo'lib, tarki odat bo'ldi, nimaga bunday chiqib ketdingiz hazrat desa, shu taholatxonada bir chumolni inini ko'rdim. Shu choponimdan to bo'ynimgacha yurib keldi. Shuni olib borib joyiga qo'yib keldim, shuncha shoshdim degan ekanlar. Buni ko'rgan odamlar tarixiy shuning uchun aytdilar. Fil bo'lsa sening xasming desang zarar topmay, olamda bir pashshaga yetkurma zarar qilgisan. Ya'ni seni fildek quvvating bo'lsa, mana bugungi kunda zo'ravonlarga aytyaptilar. Zo'ravon bo'lsang, senda quvvat bo'lsa, hamma narsa bo'lsa, moddiy imkoniyatlar ko'p. Ikki dunyoning saodatida zarar ko'rmaydi sen saodatga erishaman desang, pashshaga ham chumoliga ham azob berma. Bunga rivoyat mana Abdulloh ibn Abbos roziyallohu anhu bir kun chop chiqib ketayotganmishlar. Hazrat, nimaga chop chiqib ketyapsiz desa, bu yodigilar bilasizlar Abdulloh ibn Abbos roziyallohu anhu ulug' sahobiy olim Qur'onni Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan keyin birinchi tafsir qilgan zot. Rasulullohning jiyanlari, butun xizmatlarda bo'lgan zot, Rasulullohdan ko'rganlari uchun qilyaptilar bu ishni. Aytdilarki, men qo'llarimda bir siqim bug'doy. Rasululloh qo'shnilaringga yaxshilik qilgin deganlar. Meni ikkita tarafimda qo'shnilarim chumollarni yeyekan, sochib kelaman. Ana buni o'qigan hazratini. Yoki bo'lmasa, Sulton Husayn Bayqaro Navoiyni, mana Navoiy haqida u kishining o'rtasida har qanday bir ixtiloflar bo'lgan gap deganlar mutlaqo noto'g'ri gaplar. Hazrat Navoiy Husayn Bayqaroning piri bo'lgan kishi. O'rtada u haligi sevgilisini talashdi, bu tuhmat bu zotlar. Ulug' zotlarga bu juda ham katta tuhmat. Buni qandaydir keyin bir qandaydir badiiy ifoda qilib yozishgan nima maqsadda bo'lsa, mutlaqo bu o'zi bizni islom axloqiga ham mutlaqo to'g'ri kelmaydigan narsa. Buni qandaydir bir keyin kiritilgan. Bu narsa bo'lmagan. Bu tarixda bo'lmagan narsa. Bu zot juda ham hurmatlar ekanlar. Hatto Hamsani yozganlarida oq otga mindirib butun Hirotni aylantirgan ekan Husayn Bayqaro. U kishi deb piyoda. Bu kishi katta ish qildi deb. Shunaqa bir erkalaganlarida Hazrat Navoiy uyga kirib dedilar. Xodimlar aytadi. Ustilaridan turpoq sochar ekanlar. Sen turpoqsan, yana havolanib ketmagin. Podshoh seni shunday hurmatlayapti, sen tuproqsan derkanlar. Bunga mana men ko'rib qoldim Abdulloh ibn Mas'ud roziyallohu anhu aytgan ekanlarki, meni ichimdagi narsalarni bilganlarda odamlar boshimdan turpoq sochardi. Qarang, qanday bir islom tarixi bilan Rasulullohning hadislari, sahobalarning tarixi, chunki Hazrat Navoiy buni hammasini bilganlar. Bilganlar va mana Abu Rayis Samarqandiyni nabiralari Fazlulloh Samarqandiyni qo'lida o'qigan ekanlar. Birinchi o'qiganlar shu Samarqanddagi shu kishidan olgan ekanlar. Shuni o'qiganlar, shu zotlarni tasavvufni, boshqalarni bilishlarini o'shalardan o'rgandim deydilar. Demak, bu narsalarni biz yaxshi anglab, tarixni yaxshi o'rganish kerak. Boy aytdingiz-ku siz. Tarixni o'zini yaxshi o'rganish kerak. O'sha 14-15 asr hayotini tarix, keyingi o'sha shora davrida turli xil o'sha badavlat kishilar bilan, boylar bilan kambag'allarning o'rtasida qanday sinfiylik natijasida Hazrat Navoiyni Husayn Bayqaroga, Temuriylar xonadoniga qandaydir dushman qilmoqchi bo'ldi. Bu juda ham katta xato bu. Temuriylar xonadoniga juda ham sadoqatli bo'ldilar va bu Husayn Bayqaro o'zlariga hech kim jur'at qila olmaydigan so'zlarni makonun axloqda aytibdilarki, Hazrat Navoiy aytadilar. Mana bir qarang bu kishini sahovatlarini
bir soliq katta bir binolar solish uchun soliq solindi xalqqa. Shunda iltimos qildilar soliqni kamaytirish haqida. Buni imkoniyati bo'lmadi. Saroy o'sha xazina bonlari bunga imkoniyati yo'q deganda o'zlarining mollaridan to'lab yubordi hammasini. Butun xirotni soliqini o'zlari to'lab yubordilar. Va miskinlarni, g'ariblarni yaxshi ko'rdilar. Rasul alayhissalotu vasallam mana miskinlarni yaxshi ko'ruvchilardan qiling degan duolari bor-ku. Ha? Abu Zar rajabdan kelgan duolar, miskinlarni yaxshi ko'rgan yaxshi ko'r bir hadisni aytgan ekan, ba'zi birlar buni ixtilofli deshgan ekan, lekin fazoil amol uchun li kulli shay'in miftahun miftahul jannati hubbul masakin wal fuqara. Bu ma'nosi baribir sahih buni. Ha, ma'nosi sahih, chunki Rasululloh sallam miskinlarni yaxshi ko'rdilar. Kimki bir ko'ngli buzug'ni xotirini shod aylagan, oncha bor kim Ka'ba vayron bo'lsa, obod aylagan. Ha? Ka'bani hurmati mo'minnikidan, mo'minni hurmati Ka'badan baland turishligini rasul aytdilar. Hajat va dona. Ha, aytdim. Shu sahih hadisda olinganiga mana shu bayt, mana shu shahar, mana shu oydan ko'ra mo'minni shahri ulug'ligini. Yana bir narsani aytib o'tmoqchimiz. O'sha ruhiy holatlarni moddiy bilan tasavvur qilib bo'lmaydi. Undanga g'olib ketishmaydi. Ha, bir odamdagi qalbingizda holatlar bo'ladi-ku, ha? Holatlar bo'ladi, bu hech ham holatga nimaga tushmaydi, ha? Buni badiylashtirish kerak bo'ladi. Haliga aytganingizdek, o'sha odamlar oddiy odamlar o'ylagan narsadan boshqa ekanligini aytmoqchi bo'ladi. Masalan, ko'zing bebalo qaro bo'lib tur, kimjonga qaro balo bo'lib tur. Oshnoga begona bo'lib tur, begonaga oshno bo'lib tur. Ko'zing bebalo qaro bo'lib tur. Endi bu oddiy kishilar, masalan, yigit qiz bolaga ko'zi qora Navoiy ham shunday deb sharh qilishadi. Bu juda ham oddiy va noto'g'ri sharh bu. Sen ko'zing nihoyatda shahlo bo'lganligi uchun kimjonga qaro balo bo'libdi, men senga sevib qoldim. U paytda masalan ko'zi qarolarni ko'rish imkoniyati yo'q edi bu. Kimjon oshnoga begona bo'libdir. Menga begona bo'lib, boshqa kishi bilan yurib ketyapsan degan ma'no emas yerda. U yerda o'sha Rasul alayhissalotu vasallam aytadi-ku, nafsu ammoratun bis-su'i, nafsu ammora insonni qalbida bir qora nafs deb bo'ladi, yomon. Agar u taqvo bo'lsa, zikr bo'lsa, u yo'q bo'ladi. Bo'lmasa, o'sha qalbini butunlay o'rab, qorab, keyin qatamallohu ala qulubihim bo'lib qolishi mumkin, qalb qorayib qolishi mumkin. Shuning uchun ko'zing ne balo qaro bo'lsin, nafs pardasi bu yerda. Nafs qalbning ustida qora parda. Mana Ihyoul-Muddin ham qalb kitobida Imom G'azoliy juda yaxshi aytganlar shuni. Insonning qalbi nafs pardasi bor-da, qora parda, ha? Shaytonning g'ishava ham deyiladi, ha? Yoki marazun deyiladi Qur'oni Karimda. O'sha shaytonning nimasi nasib. O'sha kim jonga qaro balo, bu qoralik jonga baro bo'ldi. Oshnoga nafs shayton, nafs kibr, yomon mazmun sifatlar mani jonimga balo bo'lib, oshnoga begona qilyapti. Kim taqvo qilmasa Alloh taolaga yaqin bo'lmaydi. Begonaga oshno, shaytonga oshno bo'lib. Shundan boshqa narsa emas. Buni ko'zni oldiga keltirib tushuntirish uchun va haliga aytgandek, bu haqiqiy ko'zi qora narsa nima ekanligini bayon qilish uchun mana shogirdlari Mirzobek degan yosh yigit yozgan birinchi bayt. Bu nazira o'zi. Hazrat Navoiy o'shinga nima qilib qo'ychun, yog'ni sharhlab qo'yganlar. Ha? Mana bu narsalarni mana hofizlarimiz aytishadi, bilsinlar. Hofizlarimiz ham bilsin. Bilib aytsin. Bir joyda bir to'yda hofizlar mashrabdan aytishyapti. O'sha bilmaganlari uchun o'sha holatni ham ibodalar berish olmayapti. Nima deyapti? Zohid aytur yorolla tasbih to'at g'animat, g'animat. Mashrab qalandaringa har kun ovqat g'animat deb aytishyapti. Hech to'g'ri kelmaydi. Zohid aytur yorolla
Taat, tasbih, ganimat. Bu yerda zohiddan murod riyo qiladigan zohid. Ha, riyo qilasiz. Faqat shu tasbihini ko'rsatib, dastorini ko'rsatib, men taqvo unaqa emas. Bu faqat ali vasila xolos bu, ha? Masalan, la ilaha illalloh deyishimiz til bilan aytishlik vositada, bu qalbga borish kerak. Ana shunda keyin qalb pokiza bo'lsa, shuning uchun kalima toyiba deyiladi. Qalbni toyib qiladi o'sha kalima. Agar toyib bo'lmasa, demak haqiqat aytmayapmiz, ha? Buni quruq aytyapmiz. Shuna. Mashrab qalandaringa, senga oshiq bo'lgan mashrab qalandaringa har kun ofat g'animat deyaptilar. Ofat senga yetadigan, hamma senga yetadigan musibatlarga sabr qilaman. Seni taqdiringa rozi bo'laman. Shu ofat menga g'animat. Shu sinovdan o'tsam, seni vaslinga yetaman, Parvardigor deyaptilar. Bu Hafiz juda qo'pol qilib ovqat deb aytadi. Mana tushunmasligiman, bitta misol aytamiz de. Mana hozir ham ko'plar tushunmasdan Navoiyga misol yoki bo'lmasa ba'zi bir holatlarni mana devojasida Hayratul Abrorda ham hamma naf qismlari bor. Shuni ba'zi bir bu ehtiyot bo'lish kerak. Bundan biz rozi emasmiz, masalan, Hazratga ham aytgan. Alloh taolo o'z qo'li bilan 40 kun insonni loyini qordi degan hadisni keltiradilar. Navoiy juda ham chiroyli qilib, u qanday ruh bag'ishlaydi. Buni kayfiyati yo'q deb aytganlar o'zi. Hamsa. Buni kayfiyat berib bir inson qo'li bilan odamdan loydan odam qilib buni ko'rsatmoqchi bo'lishyapti. Bu juda ham xato va Hazrati Navoiy norozi bo'ladi. Bu shunga boradi. Kufrga olib boradi va Hazrati Navoiyni anglashdan ko'ra uni teskarisiga olib boradi. Bunaqa narsalardan bir kayfiyat berishlikdan ehtiyot bo'lish kerak. Hozir ustoz haliga ko'pchilik nimalarni adabiyotshunoslarning vakillaridan ba'zi birlaridan yoki oddiy xalqning orasida eski o'sha sovet vaqtidagi tushuncha singib qolganidan chiqadigan e'tiroz, mana siz aytayotgandek biz bu yerda zikr qilayotgandek Hazrat Navoiyni tasavvuf istilohlari bo'yicha u kishining ishqlari ilohiyligi haqida so'z borsa, ular Navoiyni diniylashtiryapti deydi. Bu endi qanday tushunsa bo'ladi? Bu o'zi dino diniymidiki, uni diniylashtirsak? Yo'q, bir narsani tushunishimiz kerak. Bizni islom dinini o'zi tushunmaslikdan. Dini dunyoviy deganda bizi dinimiz dunyoni inkor qilmaydi. Ha? Haliga aytganimiz la rohbaniyati fil islom. Islom dini dunyoyu oxiratimizni obod qilish uchun, chunki duoni qilganimizda ham Alloh taolodan so'raymizki, Rasululloh eng yaxshi ko'rgan duolari va hamma duolar mana adabud dunyoda Hazrat juda chiroyli sharhlaganlar, adabud dunyoda keltirilgan hadislarda juda ko'p aytilgan adabud dunyoda. Adabul mufrad. Kechirasiz. Adabul mufrad Imom Buxoriy kitoblarida shu Abdulloh ibn Mas'uddan bir duo qiling deysa, Allohumma robbana atina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasanatan va qina azobannor deb duo qildilar. Keyin yana bir duo duosisi hamma duoni qildim-ku degan ekanlar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hamma duoni mazmuni shunda bor. Ana hajda ham o'sha, tavofda ham shu duoni qilardilar. Mana shu duoni o'zi bizni bu duoni yaxshi ko'rganlar va bu dunyo bu duo Qur'oni Karim oyati bu butun islomning mohiyatini, mag'zini, javharini beradi bu duo. Robbana atina fid dunya hasana. Musulmon odam dunyodan kechmaydi. Allohni yaratgan badiyus samovati val ard. Ha? Bunga ham Navoiy baytlari bor. Ne badi avzoirukum aqli boshi aylanur, yerdami fikr aylasam bu gumbazida borqa. Badiyus samovati val. Badi degani mana mufradatda ko'rgan bo'lsanglar, badi so'zi Allohga nisbatan qo'llaniladigan bo'lsa, adamdan, hech narsaga qaramasdan o'xshashi qilib san'at bilan yaratishlik ne badi avzoirukum aqli boshi aylanur. Aqlimni boshi aylanib ketadi. Buni ham bir nima bo'ladi? Gardami fikr aylasam, bir soniya fikr aylasam bu gumbazida bo'lar. Osmon yerga qara. Bu Allohning san'ati, bu ne'mat bu. Ha? Dunyodan yuz o'girishlikni bizi dinimiz hech qachon buyurmaydi. Bu o'sha boshqa dinlarga nisbatan olib, diniy, dunyoviy qilib ajratish ham to'g'ri emas.
bizi dinimiz dünyanın abad kılıçlık ya. Lekin ve fil ahireti hasene. Fakat yine dünya parası bulup nefsi geri geçip bu ikinci dünya imtihan egerliğini unutup bu dünyanın fakat yine yaman masiyetler bilen, günahlar bilen ötkizişlik baksız egerliğini bayan kılada olasın. Nevai icatlar yemişim. Hazırlıki edebiyatımız kalmışım. Bunu ecdetip, bunu diye deyişti o zaman altı var. Dini iyileştirip koy işte geldi, din alakada diye neymez. Din, mesela bizi kanunumuzda hem din devletten ecdetilgen diye dini teşkilatlara, başkalar devlet işlerine anlaşmaydılar. Ama yani şu imam hem, damla hem, adi fukara hem, defkan hem şu yurtta yaşaydı mı? Yani şu dünyanın abad kılıçlıkke, savab işlerini kılıçlıkke hemen biz bölge mahsulumuz. Yani şu ne düşünüş gerek? Bu dinileştirip koyadı, bunu diyen gepler, o şey garibini, natoğru din hakkıdaki tasavvurlardan kip çıkan narsalar. Şimdi şu istilahını hem natoğru düşünüş gerek. Dini, ben Navai dini dünyayı deyip ecdetçiliğine varsa hata geldi bu. Hazreti Navai bu dünyanın Allah Teala'nı yaratken bir imtihan, bunu dinli yaratmış mihnet avar dediler. Mihnet kılasan, dünya mazrahatul ahira. Mesela sahabını ahirette alasan dediler. Şunun için bir müddesin, yine kayıtıp takitliğimiz bu narsın içten çıkması gerek, sohbetimiz uzağa bol yaptı. Yani yine takitliğimiz ki Kur'an-ı Kerim'ini örgen, tefsirlerini örgen, İslam tarihini ve meşayihler. Mesela Navai icadını kendine başlaş gelirse, benim bir fikri hazırlıkça şu ki, avvala Nesai'nin muhabbetini okup çıkış gerek. Gazellerini, dostallarını, Hamza'nı okuştan aldı, Nesai'nin muhabbeti yakışla boy gelip çıkış gerek. İhya-i Ulumuddin'ni bana elhamdülillah hazır Uzbek dilinde yakış tercümeler böyle yaptı. Mübaşir kıldılar, başka bana alımlarımız kılışı. Bunlarını okup çıksın. Tehlikeliği bu iş gereği o var. Cüde bu mesele mesela. Avala mesela alim bulaman, muhakkik, dakik bulaman, muhakkik ilmi iş kılaman diye adam elbette Arap dilini, fesahatı, balagatlarını, İslam tarihini mükemmel organış gerek. Lekin mesela ben şunge, adli okuçkan bundan avval behraman bu iş gerek. O'zicha o'rgansa xato ketadi. Xato ketadi. Juda ko'p xato ketishlar bir bachkana holatga aylantirib qo'yadi. Hariga aytganingizdek. Navoiylarni bir jununvash kishi bosh vazir bo'lganlar, u kishi pokiza zot bo'lgan. Bir qandaydir mayparast, bir yoki bo'lmasa bir qiz bolani orqasidan yugurgan unday bo'lgan emas. Bu masalan agar Hazrat Navoiyga faqat gulini nisbat beradigan bo'lsak, bu gul, gul degan istiloh Nizomiy Ganjaviyda ham bor, Isroil Dehlaviyda ham bor, Sa'diy Sheroziyda ham bor. Demak, hammalari bitta qizga oshib bo'lib yurishgan ekanda. Bu qanday mantiqsizlik bu? Juda bachkana gap bu. Shunday ulug'vor, juda baland bir ijodni bu bachkanalashtirib qo'yish, bu hech ham to'g'ri kelmaydi. Agar o'sha narsa bo'lganda haligi bu darajaga yetib kelmasdi hozir. Ha? Yo'q, yashamadi. O'sha vaqtda inkor qilinardi. Hazrat Navoiyni Mahbubul Kulub'da acayip üçüncü bablardı, acayip bir bablardı. Oh. Bakın, eşk zikirdi. Oh. Hazır gayetken yapar mı? Kurla kuvvet edin. Oh. İşk, üç kısım bol ettiler. Oh. Birinci kısım, avamlı işk. İşkı. Avamın nas arası da bu meşhur ve king terkagendir. Ben de az cam getiriyor, bir bayan yapmam. Mesela falançı, falançıya aşık oluptur diyişedir. Bu nav kişi, bana şunu da okuyun, işgeli, her nav kişiyle borsa boladı. Her tarafı adamı yavaş borsa boladı. Daha da borsa boladı o şey. Lekin şagab ve istirabları için lezzeti cismani ve şahvati nefsani boladı. Koşul kendine gitip yedi. Bu kısımın bikra, yüksek mertebesi şer'i nikahdır ki bu hamma halallıkka sünnettir ve bu mubahdır. Mubahdır. Yani paslak mertebesi, bunun kuyu mertebesi, bu perişanlıktır, aralaş kuralaştık, müşavvaşlıktır, besamallıktır, nahuşluktur ki zikri terk-i ededdir. Bu içki gepirişti özü adam. Hazır ki mesela bu şey hünit bir haletler. Hayır, bu şey diyorlar ki bu
insonga bo'lgan ishqni gapirishni o'zi haqiqatdir. Mana shu yoshlarimizga hozir mana bizni yoshlarimiz buni anglasinlar. Mana shu juda ham nimada shu tarkib. Ya'ni musulmon odam hech qachon o'zini mana shunaqangi ayoli bilan o'zini mahbubasi yaxshi ko'rgan ayoli bilan halol bo'lgan munosabatlarni ham odamlarni oldida qilmaydi, uni aytmaydi. Ko'chada yuzini qo'ymaydi. Aytmaydi. Mana Hayratul Abrorda bilasiz, o'sha bir podshohni bir karizakka ishq tushadi. Juda yaxshi ko'rib qoladi va buni bilan ko'rishishga bir boqqa chiqqanda o'sha kanizakni misoliga erish hech kim yo'q. Shuni qo'lini ushlamoqchi bo'lganda qo'lini tortib oladi. Shu qo'lini tortib oladi. Nimaga hech kim yo'q-ku desa, shu gul, bu yerda ko'z gul xuddi qarab turganda shu guldan hayo qildim deydi. Mana shu xuddi shu mana shu oyat kelsin. Ya'ni musulmon odam bu yerda uni hazratina voy buni o'zlari shunday deb turib, juda o'zlari rasha aytyapti. Bayoni behijoblikka sababdir. Behijob bepandalik bo'ladi uni gapirish. Mumkin emas. Mumkin emas. Ikkinchisi havosni ishqi deydilar. Havosni ishqi xoslarni. Ha, xoslarniki. Pok ko'zni, pok nazar bilan pok yuzga solmoqdir. Va pok ko'ngil ul pok yuz oshubidin qo'zg'almog'idir. Va bu pok mazhar vositasi bilan oshiq pokboz mahbuba haqiqiy mana. Haqiqiy mahbub Allohga pok jamoli, Allohning pok jamolidan shahodat mushohada bilan bahra olmoqdir. Muroqabada. Muroqabada, muroqabada. Mana shunda keyin aytibdilar Zayniddin Shayx Iroqiy debdilar. Keyin Hofiz Sherozilar mana shu maqomda odamlar, jumladan Abdurahmon Jomiy ham mana shu xos ishq sohiblaridandir debdilar. Bunga ba'zi bir hikoyalar ham misol keltirgan ekanlar. Söz ki manisiyde iş kutu nişanı bulmak ayı. Bir teharruk siz beden anla ki canı bulmak ayı. Ben şimdi şartlaşmamız gerek. Söz ki manisiyde iş kutu nişanı bulmak ayı degeni, mesela Kur'an'la hem hadisle hem, çünkü siz makal ediyor. Kur'an'la hem hadisle hem rivayet kılıyorken de, yani bu ruhlarının sözlerini rivayet kılıyorken de, muhabbat bo'lish kerak. Qalbdan chiqish kerak. Mana bu tilni uchidan chiqqan har qanday go'zal bo'lsa ham, masalan, o'sha narsani biladi, masalan, boyatdagi biladi. Bilgan narsasini aytishlik bilan inson mudoas hosil bo'lmaydi. Agar bilsagina u amal qilmaydi. Bir narsani yodlab oladi, ya'ni zohiriy bilsa. Ko'proq yodlab oladi, masalan. Mana ba'zi birlar aytadi, deb, masalan, bu kishi domlaku Qur'onni biladi, hadisni biladi, bunday kaboir katta gunohlarni qiladi. U biladi xolos. U anglamagan. Anglagan kishi bu ishni qilmaydi. Ha? Anglamagan. Bu yerda muhabbat, o'sha aytayotgan so'ziga muhabbat bo'lish kerak. Ha? Ishq o'di. Ya'ni u gapirtirishga bu gapirish o'zi yaxshi ish emas deb hazirdan boshqa nimalardir. So'zlar yaxshi emas, sukut yaxshi. Shu gapirishga uni ishqi majbur qilsin, gapirmasa tura olmasin. Shunda gapirsin. Agar unda o'sha muhabbat bo'lmasa so'zida, har qanday go'zal bo'lsa ham, ba'zi bir so'zlar bilasizmi, duolarda ham. Ba'zi birlar duo qiladi, qalbiga ta'sir qilmaydi. Juda go'zal bo'ladi duo, lekin u qalbdan chiqmayapti. Mana shu labni uchdan chiqyapti-da. Bir taharruksiz badan anglaki, ya'ni o'lik badan. O'lik, jon yo'q unda. Jon yo'q. So'zda ham jon bo'lmasa o'lik. Jon bo'lish uchun nima bo'lish kerak? Amal bo'lish kerak. Amal bo'lish kerak, muhabbat bo'lish kerak. Haligin uchinchi maqom siddiqlarning ishqi debdilar. Haqning tajalliyoti jamoliyiga mazohir vositasidan ayru vola va mag'lubdirlar. Bu yerda endi majoz maqomlar ham o'tib, endi bir yo'li Alloh taolo ashu aliga shu majoz ihson maqomi shu. Majoz deganda bularni ashu istilohlarda qolgan zaratganda biz hazratni yaxshi ko'rardik-ku. Hazratni yaxshi ko'rardik. Hazratni yaxshi ko'rishimiz hazratni Alloh yaxshi ko'radi deb yaxshi ko'ramiz.
va hazratni yaxshi ko'rishimizni zamirida Allohga bo'lgan muhabbatimiz turadi. Rasulullohni yaxshi ko'rishimizda ham, ulamolarimizda ham o'shani majozi ishq deb banda shunaqa ahli ilmlarga, Allohni bandalariga, yaqin bandalariga muhabbat qo'ysa, uni o'sha muhabbati Allohga bog'lab qo'yadi degan ma'noni aytishgan ekanda, buni lekin hozirda mana kecha kuni bir maqola chiqdi. Astagfirulloh, Alloh saqlasin, ana u erkak bilan ayolnikidan ham o'tib tushib, yigitlarga xushtorlik. Bu endi tuhmat deb tanqid qilishmanlar qilishyapti buni. Masalan, bitta ma'noda shuni aytish kerak, o'sha hali aytganingizdek, pirni yaxshi ko'rsam shu ishitmasin. Pirni yaxshi, masalan, Hazrati Navoiy Nizomiy Ganjaviy, Savdi Lavi, Abdurahmon Jomiylarni nima deganlar? Kahfi baqo ichra alal bo'lsagun, men ham ulay robiy bo'lgan kahfi. Muhabbat shu darajada. Yana boshqa joyda Abdurahmon Jomiy fil bo'lsalar men chumoliman deydilar. Chumol bo'lib ham oyog'i singan chumoliman. Bu shirkmi bu? Bu shirk emas. Haliga Allohni yaxshi ko'rgan zotlar bu. Buni anglab yetish kerak. Hozir hali ahli zohirlar mana bu qalb ilmidan azob bo'lgan behudaqlar, johil kishilar, biz johil deb aytamiz bularni. Hatto mana o'sha bitta katta ulamolar deydi, bittasi yosh bir o'zi hali ilmi chala bo'lgan bola qanday qilib bu shirk boshqa tasavvuf yoki navoiy boshqalarga chalg'aysizlar kitob sunnat turganda deyapti. O'sha kitob sunnatni aynan o'zi, lekin bu Allohning irodasi bilan o'sha davrni taqozosi bilan shu chiqqan holatlar bilan juda ham bu sirlar bilan Alloh xohlagan bandasiga beradi bu muhabbat. Bir hikmat bo'lgan qolishi shuni o'ylayman. Hazrat Navoiy ulug' ajdodlarimiz dinni, axloqini, islomning go'zalligini o'z shariatlariga, asarlariga singdirganku. Mana u 70 yillik dahriy tuzumda mana shu asarlar dinimizni ana shu mohiyatini saqlashga xizmat qildi. Shunday. Chunki boshqa iloji yo'q edi. Boshqa dinga gapirsa bo'lmaydi. Adabiyot shunda ko'prik bo'lmaydi. Ko'prik bo'lmaydi. Masalan, bir narsaga men nima qilaman? Mana shu Oybek domla, Oybek. Shu kishida bir ancha o'sha diniy ma'lumot bo'lganligi uchun Oybek roman, o'sha Navoiy romanini o'qisiz, shu kishida ancha Navoiyga bir qandaydir bir yaqin kelishga harakat qilish bor. Boshqa hali bidat gaplar kam juda ham. Ayniqsa shu muhabbat juda ham sirli qilib ozgina o'tiradi xolos. Navoiy muhabbati haqida bu yerda juda ham ozgina narsa bor. Bu yerda guli ham yo'q, boshqa ham yo'q. Bir holat o'tib ketadi, u o'sha u bo'lganligi uchun. Ko'rdingizmi? Shuning uchun bu narsaga bilish uchun, bunga harakat qilish uchun avval tayyorgarlik kerak. Biz muhtaram olimlarimizdan mana mustaqilligimizdan keyin navoiyshunoslik yangi bir pallaga kirganda, mana Bobo Murodni Farhod va Shirin dostonini sharhi chiqdi. Go'zal sharh. Mana buni o'qisinlar. Va yana men juda ham sizlarga tashakkur aytaman. Alloh taolo sizlarga ko'p sog'liklarni ato qilsin. Mana Navoiydan kitob qaylar Navoiy degan go'zal bir risola yozdinglar ikkalar aynan. Buni biz o'qib chiqdik, ustozlarimiz katta baho berishdi bunga. Navoiyshunoslikdagi mustaqilligimizga ilk qadam kerak bo'lsa shu navoiyshunos olimlarimizga ham, muxlislarimizga ham tavsiya qilardikki, avvalo bu bekorga qilmadilar bu ishni. Hazrat Navoiy mana sizlar eng sara asarlaridan, o'sha mustaqillikkacha o'rganilmagan asarlardan, e'tibor qilinmagan asarlardan boshlaganlaringiz juda yaxshi bo'ldiki, masalan Arba'in. Janob Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hadislarini tahqiq qilib, bu hadislarni roviylarni keltirib juda katta mehnat qilgansizlar. Sizlarga katta tashakkur. Shu hadislarni sharhini berish va Navoiy ijodiga nima asos bo'lganligini avvalida mana hujjati bilan berilgan. Shuni biz muxlislarimizdan iltimos qilardik, jiddiylik bilan o'qish kerak. Jiddiy bir katta o'sha katta yozuvchilardan bittasi, dunyo tanigan katta yozuvchilardan bittasi aytganiki, o'qisalaringiz jiddiy kitoblarni o'qiysizlar, o'qinglar. Qolganini o'zi hayot tarbiyalaydi degan ekan. O'qiganda jiddiy kitob va jiddiylik bilan o'qish kerak.
yondoshganda chala o'qimaslik kerak. Xususan bu kitoblar jiddiy kitoblar. Bizni o'sha adabiyotimizni, ajdodlarimizni kim bo'lganligini anglatadigan kitob. Shuning uchun shu Arba'in, Sirojul Muslimin, kishini o'sha bu ruhiy tarbiyaga, ruhiy holatlarga, o'sha maqomlarga e'tibor qilib, asosiy shariat masalalari haqida kitob yozmaganlari haqida aytishganda, mana Hoja Ahror Vali hazratlarini duolari bilan, kishining tavsiyalari bilan Sirojul Musliminni yozganliklari haqida bu yangi navoshlas ular uchun yangilik bo'ldi. Ularni o'qish kerak. Munojot. Mana shu esimizdan chiqib qoldi, bu munojot. Mana shu munojot kitobi shunday go'zalki, bu munojot o'zi munojot so'zini yaxshi bilish kerak. Ko'plar munojotni kuy deb tushunadi. Munojot so'zini yaxshi bilish kerakki, munojot Alloh subhanahu va taologa butun muhabbat bilan, tavba bilan, xushu bilan, huzur bilan, butun vujud bilan duo qilishing. Duoni oliy darajasida. Shuning uchun ham mana shu kecha kelgimdir debon, ul sar va gurro kelmadi, ko'zlarimga kecha tong otguncha uyqu kelmadi degan baytni noto'g'ri tushunadilar. Halida bachkana tushunadilar. Kechqurun bir jonon kelmoqchi edi. Kemadi, uyqum kemadi degan bu Hazrat Navoiyga tuhmat bu. Deb bo'lmagan. Mana o'sha ulamolarimizni, ayniqsa shu ruhiy tarbiya ulamolarimizni, keyingi o'sha tarix Hazrat Navoiyni ko'rgan ulamolarni yozgan kitoblari bo'yicha ikkita masalan keltirishadi. Bittalari shu aytgan ekanlarki, Hazrat Navoiy o'zlarini ustozlariga, yaqinlariga shu bolaliklarida, yoshliklarida Hazrat Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni tushlarda ko'rgan ekan. Shu Hazrat Rasululloh alayhi vasallam tushlarda ko'rib, shunda Hazrat Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam yana kelaman degan ekan. Gulro, mana ba'zi vaqtlarda Gul Muhammad deb ism qo'yadi. Xususan gulga o'xshagan bo'lganlar, Gul Muhammad yuzlari oq-oq, qizili qizil bo'lgan, atirgulga o'xshagan bo'lganlar. Fatimatuz Zahro deyilishi ham Fatima onamiz Rasulga juda o'xshardilar. Zahro degani gul, atirgul, chiroyli gul degan. Gulro bu yerda payg'ambar sollallohu kelaman deyaptilar. Kelmayaptilar. Yana bir nimasi bor ekan buni. Ajoyib sharhi bor ekan. Bu shunga bu holat ma'nosida. Ya'ni orazin yoqqach ko'zimdan sochilur har lahza yosh. Bo'yla kim paydo bo'lur, yulduz nihon bo'lgach quyosh, shuni yosh bolaliklarda yozdilar. Hazrat Lutfi bunga hamma ijodimni turkiy va forsida yozganimni men bunga almashar edim dedilar. Bu oddiy u bayti uchun ham aytmadilar. Chunki o'sha ruhul bayonda bir nima bor ekan, avliyoullohlar aytgan ekanki, shu tahajjud namozi vaqtida kechasi qorong'ulikda ulug'larning qalbida quyosh chiqadi. Qarang, qorong'ulik bo'lganda ularning qalblarida quyosh chiqadi. To fajrgacha. Qarang, berdimmi? Orazim yoqqoch ko'zimdan sochilur har lahza yosh. O'sha nima kechasi nima bo'lyapti? O'sha yulduzga yulduz nihon. Bo'yraki yulduz nihon bu paydo bo'lur bo'yraki. Paydo bo'lur. Nihon bo'lgach quyosh. U kecha men uchun kunduz, kunduz men uchun kecha. Chunki kechasi mening qalbimda o'sha muroqaba paydo bo'lar ekan. Shuni Hazrat Lutfi sezgan ekanlar. Bu bolaga Alloh taolosi shunaqa maqom beribdi, qalbimda yo'q debdi. Bu muroqaba bu. Bu holat bu. Maqom bu, hol bu holat. Shuni u kishi ham ahli tariqat dedilar. Lutfi malikul bu kishi juda katta olim bo'lganlar, faqih bo'lganlar, hidoyatdan dars berar ekanlar, Hiroqsa. Ha? Mana shunday zot aytayapti, bu maqomni bilib qoldilar. Xuddi shu yerda ham o'sha maqomlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni Allohga bo'lgan muhabbatlari, bu narsalar xolos, bu yerda qosh yosinmi deying, ko'zi qarosinmi deyam shu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga bag'ishlangan. Bularni istilohlarini, bularni ruhiy holatlar, masalan, tajalliylar, boshqa-boshqalarini uni bilish uchun bu istilohlarni zamirini yaxshi anglab yetish kerak. Buni o'rganish kerak.
bundan fayz ola bilasiz shuni o'rgansa. Lekin qandaydir bir haliga aytgan gapingizda ham jon bor. Shu ma'noda bu qanday erishdilar bunga? Munojotda hammasini yozganlar. To yoshliklaridan o'sha Alloh taolaga bo'lgan muhabbatlarida o'sha nafslarni yengishlari baqosizdir jahon ro'nosi valloh jahon ro'nosi yo'q-ku mosib Alloh deb qasam ichibdi. Hamma narsa go'zal, lekin baqosizdir jahon ro'nosi valloh. Vallohi dunyoning gullari go'zal, lekin bu baqosiz. Jahon ro'nosi yo'q-ku mosib Alloh. Allohdan boshqa hamma narsa o'tkinchi. Haqiqiy muhabbat o'zingga bo'lish kerak. Bu narsalar hammasi senga imtihon uchun berilgan. Haloldan foydalanaman, haromdan ijtinob qilaman degan ma'noda xolos boshqa. Hamma turli-turli xil holatlar, turli xil o'sha nimani Bahromni yo'lga yorni qidirib ketayotganda yo'lda qalbaki yorlar uchrab, o'sha qora nimalarda uxlab qolishlari boshqa hammasi ruhiy holatlarni majoziy ifodasi ekanligini bugungi kunda adabiyotshunos olimlarimizdan iltimos qilamizki, bu narsalarni xalqimizga ruhiy tarbiya deb tushuntirish kerak. Mana shuni tushuntirsak, inshaalloh Allohdan so'raymizki, bu narsa orqali xalqimizda o'sha rahimsizlik, mana o'sha terrorizmga qarshi kurashni bitta yo'li bu ham bo'lsa va inshaalloh bu juda ham samarali yo'l bo'ladi. Qalbiga muhabbat solsa insonlarni, insonlarni Alloh uchun bir-birini yaxshi ko'rsa, Allohni yaratgan mavjudot va jamoadot va maxluqotiga azor bermasa, Allohning marhamatiga musharraf bo'ladi degan hamma asarlarda shu kuylaganlar, boshqa narsa yo'q unda. Hozir haliga eshikni martabalarida Allohni yaxshi ko'rgan bandalarini yaxshi ko'rish. Majoziga ham siddiqlarniki o'zingni yaxshi ko'rish. Hadisda kelgan ekan shu. Hadisda Allohumma inni as'aluka hubbak va hubba man yuhibbuk shigan. Qarang, mana ana bu. Seni muhabbatingni so'rayman. Seni yaxshi ko'rganlarning muhabbatini so'rayman. Abdul Asalda kelibdi, Davud alayhissalom Allohdan duo o'rgatishni so'raganda shuni o'rgatgan. O'rgatgan ekan. Bu o'z asli usul dinda iymon shartlarida keladi, to'g'rimi? Tavallo, tabarro. Alloh uchun yaxshi ko'rish, Alloh uchun. Endi g'ayb to'g'risida ham Navoiy, ba'zi bir navoshnoslar yozibdiki, Navoiy islom aqidasidan yorib chiqib, progressiv bu gaplar ajrash xolos. Bu haliga aytganimizdek, Alloh taolo alimul g'aybi va shahada. G'aybni Allohdan boshqa hech kim bilmaydi. Mutlaq haqiqatni bilmaydi deb o'zlari ham e'tirof qilishadi. Endi Alloh bildirgancha bilishga harakat qilishlik inson. Insonni Alloh xohlagancha, ya'ni insonligi darajasida bilishlikka harakat qilishlikka targ'ib qiladi avval. Undan tashqariga emas. Qarang nima deyaptilar buni. Mana shu baytni ham yaxshi bilib qo'yish kerak. Himmatidin vaqfir mastur kishi bo'lmadi bu ish kishining chun ishi. Bu g'aybiy narsalarni farishtalar nimaga yaratganligi, imtihon uchun nimaga, nimaga uchun imtihon uchun yaratadi inson Alloh deb aytish mumkin emas. Buni hikmatidin vaqif emasdir kishi. Bo'lmadi bu ish chu, bo'lmadi bu ish kishining chun ishi. Sen bandaligini bilginda o'zingni darajangda turgin demoqchilar. Bu yerda islomdan yorib chiqib ketish yoki islom bir qoloq bir qotib qolgan narsa edi, buni rivojlan. Bu gaplarning hammasi Navoiy hazratlariga rahmatullohiga tuhmat bo'ladi. Uchun ruhlari azor chekadi bunda. Mana buni biz ogohlantirib qo'ymoqchimizki, alhamdulillah mana mustaqilligimiz sharofati bilan dini diyonatimizni, qadriyatlarimizni yaxshi o'rganish, to'liq o'rganish, erkin o'rganish imkoniyatiga ega bo'ldikmi? Endi u mahdudlikdan qutulishimiz kerak. Bir narsaga chegaralab qo'yish yoki oldingiga o'xshab sinfiylik, masalan Navoiyni amir bo'lganlari uchun, saroy oilasidan chiqqanlari uchun o'sha paytda nimalarini
to'ylarni, yubileylarni nishonmaslikka sababni shu qilish kerak. Hozir unday emas, alhamdulillah. Biz hozir Amir Temur hazratlarini, Imom Buxoriy hazratlarini eslab kitoblar tasdiq bo'lyapti. Shuning uchun unaqangi eski qoliplardan chiqish kerak-da, chiqish kerak. Keyin shu yerda mana shu ma'noda biz ahli ilmlarimizga, diniy bilimlarga ishtiyoqmand bo'lib turgan kishilarga hamma tavsiyangiz bo'lsa, adabiyotni o'rganish sohasida masalan, yaqinda biz ba'zi bir navoiyshunos olimlar bilan filologlar bilan uchrashdik. Ular aytishyaptiki, mana sizlarning Navoiy haqidagi kitobinglar mana shu soha vakillaridan birinchi qilingan ish bo'ldi biz bilgan deyapti. Biz bundan xursand bo'ldik. Ya'ni diniy bilimga ega bo'lgan kishilar ham adabiyotga xizmat qilishga qadam bosganda biz xursand bo'ldik. Lekin buni davom ettirish kerak deyish. Davom ettirish kerak. Davom ettirish kerak. Alloh taolo avvalo sizlarga ko'p ilhomlar ato qilsin. Bu yo'lda mana juda katta Alloh taolo sizlarga ne'mat bergan. Qur'on ne'matini bergan. Qur'oni Karimni yod bilasizlar, qorisizlar, o'qisizlar. Ayni paytda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hadisi muboraklarini qo'libam o'sha sahoha tisaga tarjimasiga, buni sharhiga ishtirok qilyapsizlar. Mana dastlabki tarjima, ayniqsa sharhlar. Chunki Imom Buxoriyga sharh izoh berilmasa, uni ham anglab yetolmaydi. Xuddi Navoiy uni ham anglab yetolmaydi. Shu ishlarni qilyapsizlar. Shu ishlarni orasida bunday jiddiy ishga ahamiyat berib, bunday jiddiy va savobli ishga qo'l urganlarga Alloh taolo muborak qilsin. Sizlardan boshqalar ham, boshqa imomlarimiz ham, ulamolarimiz ham, hammamiz ham shundan bir ibratlanib shu ishni ham qilishimiz kerakki, bu juda dolzarb bu. Kerak masala bu. Bizi tariximizni tushunish, bizi ajdodlarimiz komil iymonli, muttaqiy zotlar bo'lgan ekanliklarini tushunish uchun buni albatta qilish kerak. Lekin hamkorlik qilish kerak. Masalan, mana navoiyshunos olimlarimiz, adiblarimiz, yozuvchi shoirlarimiz birgalikda muhabbat bilan, bir-birlarimizga bir hurmat bilan, o'zaro hamkorlikda, birgalikda xizmat qilish kerak. Ko'p yil xizmat qilgan navoiyshunoslarimizga juda katta tashakkur aytish bilan birga shu ayniqsa Navoiyni to'g'ri anglasak, tushunsak, nafaqat Navoiy hazratlarini rahmatulloh alayhi, butun mumtoz adabiyotimizni to'g'ri anglasak, bu bolalarimizni kelajagi uchun ularni qalbini, ruhini tarbiyalash uchun juda katta Allohning ne'mati bu ne'mat. Bu zotlarga Alloh taolo bekorlik ilhom bermagan. Va yana ta'kidlaymizki, bu faqat islomiy adabiyot, pokiza adabiyot. Bu yerda hech qanday shahvat, bu yerda bir nafs yoki axloqiy buzuqlik mutlaqo yo'q. Bu gapni aytganlar Allohning qattiq azobiga duchor bo'ladilar. Ogohlantirmoqchimiz. Bunday gaplarni Hazrat Navoiy haqlarida, ulug'lar haqida hali siz aytgan fahsh gaplar ham bor. O'shanaqa narsalar men yaqinda shuni eshitib qoldim bu internetda. Ular shunaqa narsalarni ham bir jinslilarni ham bu o'sha bilmaslik, johillik, bilmagan narsasini aytishlik katta gunoh ekanligini ogohlantirmoqchimiz. Alloh taolo ya ayyuhallazina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan an taqulu ma la taf'alun deb qo'yibdi. Ogohlantiramiz shu oyat bilan. Ey iymon keltirgan, agar musulmonman desanglar, bilmaganlar qilmagan ishlarni, lima taquluna ma la taf'alun. O'zingizlar qilmagan, o'zingizlar bilmagan narsani nimaga gapirasizlar? Allohning huzurida o'zingizlar amal qilmagan yoki bilmagan narsani gapirishlik katta gunohdir. Bilmasdan johillik bilan bu zotlarni haqiga yoki odamlarni ixlosini qaytarib, bular ham shunday bo'lgan ekan deyishlik, bu ular bu inson qiyofasidagi kishilar emas. Bu iblisni gaplari, bu shaytoniy so'zlar. Bundan tavba qilish kerak. Bu zotlarni haqqiga xiyonat, ijodlariga xiyonat bo'ladi. Buni ham muhofaza qilishlik endi sizlarga o'xshagan yosh olimlarni vazifamizki,
Alloh taolodan so'rashimiz kerak. Bu suhbatlarimiz bardavom bo'lsin. Bu hozir bir kirish qildik xolos. Endi biz suhbatlarimizni bardavom qilish uchun har bir asarlari haqida alohida to'xtalishimiz kerak. Masalan, Nasoimul Muhabbatni o'rganish kerak dedik. Endi kelasi suhbatda faqat Nasoimul Muhabbat haqida, avliyoullohlarni o'sha sunnatga mutobatlari haqida, ularni suluklarini yo'llari haqida, undan keyin mana o'sha 40 haqida va Hayratul Abror. Hayratul Abror o'sha butun ijodlarini bir mundarijasi bu. O'sha haqida. Undan keyin Farqot. O'sha asarlar haqida alohida baqadir imkon suhbatlar qilsak, inshaalloh xalqimizning ma'rifati yaxshi bo'ladi degan umiddamiz. Xotima sifatida hokimligi bitta biz kitobda ham shu nuqtani eslatgan edik. Hazrat Navoiy rahmatullohi alayh umrlarining oxirlarida kulliyot tuzdirgan edi. Hozir zikr qilganlarda munojotni muqaddima sifatida yozib bergan ekanlar. Kulliyotga muqaddima qilib. Keyin o'zi asarlar yozilish tarixiga qarab emas, balki o'zlarini didlari, ya'ni asarni ahamiyatidan kelib chiqib tartiblagan ekanlar. Shunga ko'ra Arba'in Sirojul Muslimiyadan boshroqda kelgan ekan. Keyinroq yozilgan bo'lsa ham. Boshqa asarlarda keyin qo'yilgan. Bu nima demoqchilar? Hazrat Navoiyni bir chekadan o'qinglar. Keyin u hamsani tushunasizlar. U hozir hamsadan boshlab olib, keyin tushunmay qolasizlar. Undan ko'ra mana gap bu yerdan boshlasanglar, mana bunda o'sha keyingi asarlarni tushunasizlar deganday qilib tartibga keltirtirgan ekanlar. Agar Navoiy shunasida olimlarimiz hozirgacha qilgan ishlari hammalari bosh ustiga, lekin mana shu kamchiligidan to'ldirilsa, hozir juda yaxshi bo'ladi. Yana bir narsani aytmoqchimiz shu o'rinda. Masalan, shu maqomlarni, tasavvufni, xususan Navoiyni tushunish uchun Hazratni mana Atolloh Sakandariyni Hikama Atoyani sharhini hikmatlar nima edi? Hislatli hikmatlar degan sharhlarini o'qish kerak. Lekin bir narsani aytmoqchimiz. Hislatli hikmatlarni bevosita o'qmaslik kerak. Ya'ni avval tasavvuf haqida tasavvufni o'qish kerak. Undan keyin ruhiy tarbiya kitobini o'qish kerak. Lekin undan ham avval Qur'oni Karimning tafsirini, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hadislarini, mana hadis va hayot kitoblarini o'qish kerak. Birdaniga tushuna olmaydilar. O'sha narsalarni tushunib bir chekadan. Agar bevosita o'qsalar tushuna olmaydilar yoki so'rab, ahli ilmdan so'rab, o'shalarni so'rab o'qishga harakat qilish kerakki, ustozsiz tushuna olmaydilar. Uni albatta tayyorgarlik tadrijiy bo'lish kerak, bir chekadan tartibli bo'lish kerak. Shu ma'noda, lekin bu asarni masalan shu Hazrat Bekorga buni sharh qilmadilar. Masalan, bularni mana shu ijodni anglab yetish uchun juda katta ahamiyati bor-da. Bularni bilmasa, masalan, yanglishib ketish mumkin. Shuni alohida aytyapmiz, kitoblarni undan tashqari sunniy aqidalar, masalan, Imomul Hudo, Maturidiy haqida yozgan kitoblari, buyuk imomimiz degan o'sha shuni nima deyapti? Buyuk imomimiz Hidoyat imomi. Hidoyat imomi. Shu Hidoyat imomi degan kitoblarni Imom Maturidiy aqidalari qanaqa bo'lgan, shularni ham o'qib olib, keyin bu narsalarga sekin o'qisa tushunib boradi-da, darajama daraja. Sekin-sekin, masalan, jismoniy tarbiyada ham birdaniga tosh ko'taradigan bo'lsa, katta toshni ko'tarmaydi, bir kilogramdan ko'tarib, bir nima bo'ladi. Shu xuddi ruhiy ham shunaqa. Ruhiy holatda ham ustozlar bo'lish kerak albatta, ustozlardan so'rash kerak va bularni hammasini kalta adab. Amalda. Adab, amal, odobsiz kishi buni o'rgana olmaydi. Johil bo'lsa, jangari bo'lsa, qandaydir beadab bo'lsa, ustozlarga behurmatli bo'lsa, qo'pol bo'lsa, bu narsalardan benasib bo'ladi. Yetur rahmat suvi ko'k kavkabina, yetishmas qatri jog'il labina. Ko'ring bu tolibina bu lahabni, ulug' daryo labinda xushkilabni. Allohni rahmat suvlari ko'k kavkabina, osmondagi eng uzoq yulduzlarga yetishi mumkin. Yetishmas qatri jog'il labina. Agar insonda jaholat bo'lsa, uni o'sha suv eng uzoq sayyoralarning eng uzoq yulduzlarga yetish mumkin, ammo johilning labiga yetmaydi. Ko'ring bu talibiylar bu lahabni. Jaholat bo'lgani uchun, qo'pollik bo'lgani uchun, jangarilik bo'lganligi uchun
Hazreti Rasulullah sallallohu alayhi vasallam amakilari shu rahmat suviga tashlanib bo'ldi. Xushkilar o'zi chanqoq, lekin xushkilar bo'lib, chanqoq bo'lib o'tib ketdilar. Bundan ibrat olish kerak. Ba'zi bir kishi johillar, bular nima deyshyapti demasinlar. Bu jangarilik yoki ulug'larga beadablik, Hazreti Imom Azamdek zotlarga beadablik, ulug' mazhabimizga beadablik, ulug' zotlarga beadablik. Hali masalan Qur'oni Karimni shunday kitobdan o'qib berishga qodir bo'lmagan kishilar ulug' zotlarni tanqid qilishlik, bularning hammasi benasiblikka, bebahralikka va oxiri haligi aytganingizdek muhabbatsizlikka va jaholatga olib boradi. Bundan ijtinob qilishlari kerak. Ulug'larimizga albatta odobda bo'lishimiz kerak. Bu zotlarning ijodini bilmasdan ularga tuhmat toshlarini otmaslik kerak. Ba'zi bir kishilar o'sha mazhab desam bo'ladimi? Ba'zi bir mazhabimizni mohiyatini tushunmaydigan yoki shu tasavvuf valiyullohlarni faizlardan bebahra bo'lgan kishilar odobsiz gaplarni aytib olishadi. Bundan ehtiyot bo'lish kerak. Farzandlarimizni asrab qolishimiz kerak. Bo'ldi, charchadingan duo qilamiz. Alloh subhanahu va taoladan so'raymiz. Bu xolis o'zi uchun bo'lishgan Alloh subhanahu va taolo arvodigora o'zingdan so'raymiz. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah, salatu vassalomu ala rasulillah, ya arhamar rohimin. Ya arhamar rohimin, ya arhamar rohim. Parvardigora, bu suhbatimizni xolis o'zing uchun bo'lgan suhbat bo'lishini nasib aylagin. Ulug' zotlarni rahmatingga olgin. Xususan Hazrat Amir Alisher Navoiy hazratlarini rahmatullohi alayh hazratlarini ruhlarini shod aylagin. Qabrlarini munavvar aylagin. O'zingni jamolingni ko'rsatadigan Firdavs jannatlarini nasib aylagin. Bugun eslagan ulug'larimizni hammalarini rahmatingga olgin. Bu zotlarni, ijodlarini o'rganib, qalblarimiz munavvar bo'lishligini nasib aylagin. Hammamizni iymonda, islomda sobit qadam aylagin. Farzandlarimizni qalblarini iymon nuri bilan munavvar aylagin. O'zingga bo'lgan muhabbatni, o'zingga bo'lgan muhabbatga oshno aylagin. Farzandlarimizni qalblarini salim aylagin. O'zlarimizni ham, zurriyotlarimiz, ahliyalarimizni Parvardigora Qur'oni Karimning hidoyatida mustahkam aylagin. Odob bilan, axloq bilan, faqat yaxshilik qilib, mana shu hozirgi bo'layotgan, dunyoda bo'layotgan har xil jangarilik, jang-jadallarni bartaraf qilgin. Yomonlarga o'zing kifoya qilgin. Bu ulug'larni so'zlarini, pandlarini, ustozlarimizni, ulug'larni bizga qilayotgan odob va axloqlarini o'rganib, dunyoyu oxiratda saodatli bo'lishligimizni hammamizga nasib aylagin. Bu suhbatlarimizni bardavom aylagin. Yosh navoiy shunoslarimizga, xususan mana suhbatimizda ishtirok etgan Hasan Husan qori ukalarimizga Parvardigora o'zing saodatlik ilm ato aylagin. Ulamoy omilin, qurroy komillardan bo'lib, hamma ishlarda, xususan bu Hazrat Navoiy ijodlarini o'rganishlikda va bundan keyin yana ko'p-ko'p Hazrat Navoiyni qirralarini ochib, xalqimizni bahramand aylashlarida o'zing Parvardigora madadkor bo'lgin. Va sallallohu ta'ala xayr qilib Muhammad va alihi va ashabihi ajma'in. Bi rahmatika.